Assalomu alaykum hurmatli aziz obunachilar. Mana bugun o'sha mashhur Bulzuriki qo'chqorni o'g'li, ya'ni Totoy qo'chqorimizni egasini fermasida, ya'ni Arashan BMM.uz Instagram profil egasini fermalaridamiz. Fermaning manzili Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanida joylashgan. Bu fermaga anchadan beri qaraymiz. Bilamizki, qo'ylarda kasallikni davolagandan ko'ra oldin olgan yaxshi. Bu fermada asosan qo'ylarni davolamaymiz, profilaktika qilamiz, kasallikni oldin olamiz. Kasallikni oldin olish uchun nima qilish kerak? Ventilyatsiya yaxshi bo'lishi kerak. Birinchi navbatda mana atrofda ventilyatsiya yaxshi joylashgan, havo yaxshi aylanishi kerak. Keyin matsion degan narsa bor. Qo'yni kunlik yuradigan harakati bo'lishi kerak. Keyin ratsion, oziqa tarkibi yaxshi bo'lishi kerak. Keyin vaksinatsiyani vaqtida olib borilsa, o'sha qo'ylarda kasallik ko'p bo'lmaydi. Bugungi qiladigan ishimiz o'sha brazot kasalligiga, enterotoksimet, zitteriya kasalliklariga qarshi vaksina 2 grammdan 20 kundan keyin pastor 3 grammdan qilinadi. Muskul orasiga har 6 oyda bir marta qilinadi. Uni yonidan immunitetni kuchaytirish uchun, qo'zlarda oq mushak kasalligini oldini olish uchun qo'ylarni qo'chqorga qo'shishdan oldin o'sha follikullarni yaxshi yetiltirish uchun evitsil vitamindan foydalanamiz. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, bitta dona like chani bosib, bizga omma qo'shib eslatib chiqmasin. Bizani kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Hammaga rahmat.